Nima berish kerak? Aytgin, beramiz. Ha? Qanaqa arava? Ye, hozir beramiz. Aravang bormi? Ijtimoiy himoya, aniq. Ilhom. Aravang bormi? Tez olib kel, hozir bitta o'tirg'iz, tez, tez olib kel. Oldimga olib kel. Olib kel hozir. Bo'ldi, bo'ldi, hozir telefon qilaman. Olib qo'ysang bo'lmaymi shu bir ikkita uchta? Hozir ber. Ya aldama, o'zimni oldi. Hozir mingizaman. E. Yana nima masalang bor? Ayt. Menga bir anov kerak. Bu anov qilishga. Anov nima, anov? Tikishga. Nima? Ko'rishxona. Nechi pul turadi u? Bilmayman-da men uni. Hokim bormi, qonunchi ham bor. Milliy bank. Milliy bank. Qarorni mana tumani hokim bor. Ye, сапожник bo'lging kelyaptimi? Сапожник manda o'zi. Ha, jo'ra, сапожник ka bitta закон tuzani qilib beramiz hozir. Xonacha bo'lsa bo'ldi, men Ye. birga kelamman. Qara. Endi Milliy bank yubileyi bo'ladi. Qara. Oting nima? Oybek, Oybek. Oybek. Zo'r balaga o'xshaydi-da bu. E, bu kishi uxlatadi. Uxlatmaydi. Ya, Buyruq berib ketasiz. Yo, buyruq emas, boshqacha qilamiz. Qara. Aytib ketasiz. Anaviga klientlaring bor, to'g'rimi yo'qmi? Anavi Miron qo'l bor, Aziya Metal bor. Aziya Metal senga ham anavi aloqasi bormi yo'qmi? PSBdan. Men anavi bor, Miron qo'l bor. Kichkinagina bitta haligi Xonacha bo'lsa to'xtab turing. Sendvich paneldan joy qildirgan, bir образцовый qilib. Ichiga keyin bor-ku, etik do'z narsalarni qo'yasan. Bitta kreslo etik do'z uchun. Shuni yasaysanda hokimiyatni oldiga olib borib qo'yasan. Necha kunda qilasan shuni? Bir haftada yasab beradi. Bir haftada qilib, hokimiyatda anavi militsiya anavisi bor, milliy gvardiyani anavisi bor, KPP. Shuni oldiga qo'yasan. Keyin ikkovimiz o'tiramiz, boltacha, masalan, mix, mix ham bo'lishi kerak. Bitta eski patinka. Ha, o'zim uni. To'xta, senga emas u hali, to'xtab tur. Ha. Ha, o'zim. Keyin anavi молоток, o'zi yana nimasi kerak bo'ladi? Ip. Keyin bigiz. Bizam ko'p. Tushundingmi? Shularni hammasida nima kerak bo'lsa, keyin щётка har xilidan, keyin krem. Hammasi olasandagini men ko'rsatasan. Rais bor, men To'xta. hokim bor, men uni qilyapsiz, xijolat qilib beryapsiz. E, to'xta. Sen ne xijolat bo'ladi? Tavba. Uylantirayotganimiz yo'q. Qani, uylanganmisan? Bermadi deysan. Xotining bormi? Nima o? Qachon uylanasan? Nasib bo'lgan payt uylanamiz. To'xta, hozir birdan uylantiramiz. E, qo'ying, ey, hokim. Kallani qotirma sen. E, qo'ying, ey. Tavba. O'zimni qornim ba'zi to'yg'izaman, To'xtab tur, xotin sen to'yg'izaman. g'irdirlamay tur. Qo'ying, ey. Tushundingmi yo'qmi? Ha? Qo'lingdan keladimi? Uying qayerda? Qalamda mana Kim bilan turasan? Dadamdan qo'lda turaman. Dadangni qo'lida uying bormi o'zingni? Xonang? Ha, bor. Dadangdan turadigan? Ha? Dadanglar turadigan uying bormi? Ha, dadamdan bitta xonacha bergan, shu yerda yashayman. Профсоюз. Профсоюз. E, odam uni qilmang, ey, hokim voy. E, to'xtab tur, sen nima o'qima deysan? Uyam olib bermang, uy olib beraman demang, ey, qo'ying. ey. Aytmayman, uyab bermayman, nimani qilasan? Shu bolani uyiga borasiz og'ay, uyiga. Otasini uyi bor. Buning o'zining kichkina bitta uychasi bor. Kichkinagina uycha, to'g'rimi? Eshikdan kiradigan. Ha. O'sha uychaga kirasizlarganda uychaga qaraysiz. Uychani chiroyli qilib turib remont qilasiz. U hech bola ketmaydi. Bitta televizorcha qo'yasiz. Ya, televizorim bor. To'xta, olib tashlaydi, otangga berasan uni. Yaxshi televizordan qo'yasan. Bitta divan qo'yasan, bir o'ziga yotadigan. Tagiga gilam to'shaysan. Isitadigan Gilam issiqqina- yo'q lekin. Gilam to'shaydi. Uyda gilam yo'q lekin. Tushundingmi? Zo'r qilib gilam Karavotda to'shaysan. yotaman lekin. Uyga o'ziga kerak keyin kiyim bosh olasiz o'ziga. To'liq. Uylantiradigan qilib. Tushundingizmi yo'qmi? Tushundim. Ha. Nilufar, давай bu yoqdan kel. Tushundingizmi? Tushundim. Ha, siz bitta qiz topasiz bunga, otasi bilan. E, kerak emas. Nega kerak emas? E, kallani To'y qotirma. qilib beramiz. Ha, to'y ham qilamiz deyapman-da shuning uchun. Shuning uchun bir to'y ham qilamiz degani otasi bilan Hech gaplashib. boqaman opam uni, Ha? qo'ying. ey. O'zimiz boqamiz, boqib ketamiz. Yaxshisini olib beramiz, yordam qiladi. To'xta. E, qo'ying, ey. Keyin borku, moshinkani anavda budkani qayerga qo'yamiz? Shu mana mana Xalqobod stanka bor-ku, mashinani. Bozorda oldimi? Ha, bozorda oladi. Bozorda oldiga hokimga aytamiz, stankasini qo'yib beradi. Bitta Jo'ra, birovga yelanib Tushundingmi? kirgizingdan Mana. chiqar. Oybek, Bir hokimga murojaat qildim, ko'ra yuraging toza bola ekanda, ana shu birovlarga beraman desa, davo yana so'rayveradi-da. Bu manga nima keragi bor deyapti-da. Shuning uchun hamma narsam bor degani uchun senga yordam beryapti. Tushundingmi? Bu davlat yordam Bitta beryapti. mol olib bersangiz bo'ldi, men Mol ham olib yetalib beraman. beraman. Mol olib beraman. Bitta mol ham olib beraman. Bitta Molni sigir hokim bo'lsa olib beradi. Nima beraman molni? Bo'ldi. He, Siz hokim bor. zo'ridan olib beradi. Moldan olib Bolasi. Ya yana borku, bu yo'talsa o'lib qoladigan olib beradi. Shu 8-10 litr kamida sut beradigan bo'ldi. He, uncha kerak emas. Uni keyin bog'ishi bormadi. He, hokim Tushundingmi? bor, rahmat. Tushundingmi? Arvani kelsin, arvani olaylik birinchi. Arava kelsin. Arva kelsin birinchi, Nimaga? arvada.